Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar. Men Agrobank Milliy filiali boshqaruvchisi Azimurod O'rtajon bo'laman. Navbatdagi tadbirkorlar qabulida barcha o'zingizni qiziqtirgan savollar kredit bo'yicha yoki bank xizmatlari yuzasidan yoki o'zingiz qiynalgan masala bo'yicha bemalol savol-javob qilishingiz mumkin. Bugungi kunda davlatimiz rahbari tomonidan juda ko'p imtiyozlar qo'llab kelinmoqda tadbirkorlarga, ya'ni ishchi o'rin yaratgan tadbirkorga foiz tomonidan imtiyozlar berilmoqda. Ya'ni biz hozir bugungi kunda kichik biznesni rivojlantirish uchun 26% dan kredit beradigan bo'lsak, agar ishchi o'rnini 5 tadan ziyod bo'ladigan bo'lsa 1%ga, 10 tadan ziyod bo'ladigan bo'lsa 2% imtiyoz beriladi. Yani 24% tushirish mumkin foiz stavkasini. Yani bunda tartib qanday bo'ladi? Tartib kredit shartnomada belgilanadi foiz stavka, yani o'sha shartlar belgilanadi toki ishchi o'rinni yaratib soliq bazasidan o'tkazmagunimizcha kredit stavkamiz kamayadi.